ki bu 20-yil ichida Rossiyadan karantin vaqtida qaytib kelgan fuqarolarni Barqaror hayot xalqaro ijtimoiy ma'rifat markazi tomonidan Respublika mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi va migratsiya bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkiloti agentligining huquqiy va ijtimoiy islohotlar bo'limi O'zbekistonda COVID-19 inqirozidan qattiq aziyat chekkan va himoyaga muhtoj qatlamlarini tez sur'atlarda sog'ligini qayta tiklash, qo'llab-quvvatlash maqsadida ularga keng qamrovli xizmat ko'rsatish loyihasi doirasida tadbir uyushtirildi. Surxondaryo viloyatida chet eldan charter reyslar orqali qaytgan fuqarolarni tadbirkorlikka yo'naltirish maqsadida tanlov e'lon qilinib, loyiha bo'yicha markaz xodimlari tomonidan tushuntirish ishlari olib borildi. Kecha Termiz shahrida biznes loyiha bo'yicha o'tkazilgan tanlovda 12 nafar fuqarolar tanlab olinib, ularning har biriga beg'araz 25 million so'mlik sertifikatlarni topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Mashhurlarda eshitiladigan va sahnalarni xalqimga, yurtimga chiqarishga, bozorlarga tarqatishga hissamni qo'shsam, juda ham o'zim xursand qilib sizlarga katta rahmat aytmoqchiman. Keyingi shaxsimiz bu Mamat Muratov Alisher. Ulardan yordam so'radim. Prezidentimizga katta rahmat, jamiyatimizga katta rahmat. Bizdagi oddiy xalqqa yordam qo'llarini cho'zib, bizning oilaviy sharoitimizni yaxshilash maqsadida shunday yordamlar ko'rsatayotgani uchun minnatdorchiligimni bildiraman. Bugun taqdirlash taqdimoti bo'ldi. Biz ishni boshlamoqchi bo'lgan kishilar hammamiz sertifikat oldik. Xudo xohlasa men kichkinagina sex ochib, bir nechta kishini ish bilan ta'minlab, mahsulot ishlab chiqarmoqchiman. Kelajakda katta niyatlar qilyapman, Xudo xohlasa, seximni yanayam kengaytirib, mahsulot sifatini ham yanada yaxshilab, ko'paytirib, jamiyatimizga biror bir o'zimni hissamni qo'shish maqsadim bor. Har bir 12 ta fuqaromizga 2,5 ming dollarlik master sertifikatlar taqdim qildik. Xudo xohlasa, mana shu fuqarolarimiz bundan keyin chet davlatlarga chiqmasdan shu o'zimizni yurtimizda, o'zini uyida tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun har birlari o'zini ishlarini tanlab olishda shu qiladigan ishlariga qaratilgan mahsulotlarni ish nimalarini moslamalarini olib beramiz. Xohlasa ishni boshlaydi. Bu fuqarolarimizga kelajakda ishlarini rivojlantirib ketishiga omad tilaymiz. Bundan keyin ham u fuqarolarimiz bilan hamkorlik qilamiz. Bunda asosiy e'tibor ajratilgan ushbu mablag'lar orqali ishlab chiqarish va aholiga xizmat ko'rsatish uchun asbob-uskunalarini xarid qilish orqali kichik biznesning iqtisodiyotda tutgan o'rnini oshirish, yangi ishchi o'rinlarini tashkil etishga qaratildi.